Nechalar mana ozdigorimizga yangi turdagi zubr 11.00 barta o'yimizdan keldi. O'sha gigant zubr deganda mana zubr firmaniki ko'rishlaringiz mumkin. Motori 11.00 o'sha katta motordan qo'yilgan 18 ta ot kuchi. Ko'pchilik 20 ta dedi. Ana orqa tomoni karobka barta o'yligi uchun mana antifrezli radiatori bor, radiator sovutadi. 5 litrlik sig'imi, salarka baki mana 15 litr salarka elitadi. Mana ko'rishlaringizga faralarigacha bor, statorlari bor, 12 voltli statorlari. Mahalliklari katta mahalliklardan qo'yilgan, shkif qatori ham to'liq qatorli, oldiga bemalol jatka ular, jatka ishlatsalaring ham bo'ladi va jatka ishlagan holatda ham 3 ta remen bilan aylanadi. Mana karobkalari ham shu katta karobkadan qo'yilgan. 360 gradusli mana buriladigan o'sha ruchkalari bor. Mahalliga yon tomondan chiqqan buniki. Balonlari 612lik katta balon, shiroki balondan qo'yilgan. Balon o'qlari ham boshqacha, ancha ham original holatda. Karobkasi o'ta katta, oddiy 11.00 lagidan 3 barobar katta. Frezalari 1.20lik yana. Mana yon tomondan redektor tushgan, ikkala tomondan, u tomondan bor, bu tomonda ham bor. Va frezasi shu silikon bo'ladi. O'rtada redektor yo'q holatda, chekka redektorni aylantirib beradi. 24 ta freza tishi bo'ladi, 120lik bo'ladi. Pichoq uzunligi 25 sm bo'ladi. Yer haydaydiganda 30 sm haydaveradi, hisob o'qti hisobiga. Rollari mana ko'rishlaringiz mumkin, ancha ham uzun holatda. Skollari ham 1dan 6 gacha panejni, pavjni skollari bor, dinamlari 2 talik. Motorda chidabdi, dinam bor, keyin mana bu yerda qo'shimcha dinami ham bor, ikkinchi dinam. Akkumulyator zaryadini bu 100% qilib yuradi, akkumulyator bu yerda joylashgan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Shu Damas akkumulyatorlardan ancha katta akkumulyator. Masa qo'shib ajratilgan datchiklarigacha bor, ko'rishlaringiz mumkin. Mana tokni ko'rsatilgan datchiklarigacha, kalitlar, kalitlarda o'tadi mana. Gaz ligrofikasini bu yerdan qilaverasizlar, mana bu ruchkasi. Tortgan holatda chiqurga tushirib uraverasizlar. Mana bu rollegrafkalari o'yinni bossalar unga chalib bossalar chapga buriladi. Komplektda freza, pulyuk, sidenasi bor. Polni motor kuluchlari, zavodnoylari qo'shib beriladi. Narxi 20 million 500 ming so'm kelishtirib beriladi. Manzilimiz Marg'ilon kombinat bozorida joylashgan. Bemalol murojaat qilaverasizlar.